Şuna men sınıfta adetdi balalardan sual sorayman. Balla bilmeymen degan vaqtlarda Mevlaga bilmeymen deyman. Hozircha bilmeymen deyman. Hozircha bilmeymen. Hozircha tushunmadim. Hozircha menda yo'q. Chunki bilmeymen, qilolmayman deyishning o'zi bu bir xil mag'lubiyat hisoblanadi. Hozircha bilmeymen deyishchi desa, men hozircha bilmadim, ammo men hamon qayta bilaman deganni keltirib chiqildi. Men ham balalarga Thomas Edisonning hikoyasini deb beraman. Thomas Edison lampochkaning qilini ijod qilgan vaqtda 5000 qatim mag'lub bo'ldi. 5000 qatim xato qilni topdi. En ahiri bununla ziyaret qiluvchi muxbir Edison efendi siz 5000 qatim mag'lub bo'libsiz. 5000 qatim. Endi bo'ldi qilsangiz bularmi kelsa Edison kulib ketib mag'lub bo'libsiz. Endi men 5000 qatim g'alaba qildim. Chunki men 5000 xato qilni tep chiqdim deydi. Men 5000 xato qilni tep chiqdim, demak men to'g'ri qarab ketib borman deyotganga. Shuna bizning kunlik turmushimizda mag'lubiyatning o'zi bir nima esa g'alaba hisoblanadi. Mag'lubiyatdan ma'lum bir savoqqa erishadigan odam, yiqilishdan ma'lum bir hikmatga erishadigan odam, yiqilishdan ma'lum bir usulligini oladigan odam hech bo'lmaganda yiqilgandan keyin bir xil yiqilishdan qo'rqmaydigan bo'lishning o'zimi intayin bir cho'ng